Svet Ariana gilos ko'chatlarimiz mana. Xudo xohlasa 23 mingta ulaganmiz. Hammasi 100% Svet Ariana, Svet Lawrence. 23 mingta ulaganmiz. Bir 15 mingta xudo xohlasa bor. Svet Arianaligini isboti mana. Yonboshlab o'sadi. Buni bilgan biladi, ko'chat purishlar biladi buni. Mana yonboshlab o'sadi mana. Hammasi yonboshlab o'sadi. To'g'ri giloslar tikka-tikka o'sadi. Bu svetlar mana yonboshlab o'sadi. Yana bir martalik ishonchliligini isbotini aytmoqchiman. Mana. Hammasi yonboshlab o'sadi. Yonboshlab o'sadi mana. Agatni ko'rsangiz hammasi yonboshlagan. Mana bu agatda ham hammasi. Svet Ariana bu sortimiz o'zini o'zi changlatadigan. Hozir ham 12 dollar, 10, eng kami 10 dollar sotilgan sort bu mana. Xudo xohlasa bir 15 mingta bor. Pastki nomerlarni qoldiramiz. Endi mana 15 may hozirgi holatda shunchalik mana. 15 may holatiga mana почти 1 metrdan o'sdi mana.